Xo'p, akalar, sizlar uchun вообще arzon narxda ikkita Labo topib qo'ydi. Bunisi 2008-yil Damas Labo. Xo'p, bilasizlar, akalar, Damas Labo краска so'rarmiz. Ichki holatlariga kelsak, чехол polilar bo'lgan, barlarigacha bor, tepalari потолок. Шумка bo'lganmi bu? Полный шумка ekan, orqasi ten. To'rala baloni ham yangida. Damas Labo orqalari nima deyapti, akalar? Tentlarning ruxsatlarigacha bor ekan. Полный шумка, balon, to'rala baloni yangida. Dokumentdan вообще muammo yo'q deyishyapti akalarimiz, ishi bo'yicha. Oladi, minadi. Ortiqcha расход qilmaydi deyishyapti. Damas Labo. 2008-yil. Xo'p, bunisi 2007-yil. 2007-yil, bu ham Damas Labo. To'rala baloni ham yangi. Ichki holatlariga kelsak, ошибка lar, чехол, polilar, потолок larigacha четкий holatda qilingan. Orqadan ko'rinishlari, tentlari. Tentni ruxsatlarigacha bor, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. To'rala baloni yangi. Ichki holatlari. Bitta olib ish qilib yurilaveradi. Ikkalasini ham narxi arzon, boshida aytgandaqa. Buni yoqilg'isi nima? Metan, benzin. Buchi, bu ham shu? Metan, benzin. Xo'p, 2008-yil, narxi necha pul edi? Kami bor. 4,5 ming, kelishamiz, oz-moz kami bor. Obunachilaringga arzon qilib beraman. 4,5 ming, biz obunachilarga oz-moz kami bor. Kelishtirib berilar ekan. Bunisi 2007-yil. Bir xil, bir xil. 4,5 ming, buni ham kami bor. Telefon qilib bemalol baraka qilishlari mumkin. Telefon nomer 94 94 827 827 868. 1868. Bunisichi? 93 721 77 66. Telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin. Ikkalasi ham arzon narxda.